Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобою бегала Дед Мороз, пролила O, ana bizani Снегурочка miz Angliyadan kelgan. Плясать. Hello, Melody. Come here. Estamos Labo News. I don't know speak English. I am speak Uzbek. Okay. Ketdik reklamani. Damas Laboni yana reklama qilamiz. Yangi yilgacha bir hafta qoldi. Aytdim, yopiladi. Bir hafta 12 ta viloyatga bitta pasport bilan boshlanish to'lov 20%, 30%, 40%, 50% olib kelasizlar. Damas Laboni olib ketasizlar. 2026 26 bo'ladi. Bo'ldi, 25 yo'q. 26 26 olib ketasizlar. Yonimda 3-4 ta salon kirasizlar, ko'rasizlar narxini. Mani yonimga kelasizlar, men salondaman. Hamma o'sha salondan arzon qilib beraman Damas Labo. Hammanglar kutamiz, sevgili avto. Kelaverasizlar. Bitta pasport bilan 26 26 olib ketasizlar. А, кстати, Снегурочка ni yuzini nega yopib qo'yganimizni izoh qoldirasizlar kommentariyada.